Kapitan yoki Terminator? Terminator. Terminator yoki Крестный отец? Boshqa janru, Крестный отец. Крестный отец yoki Kapalak effekti? Kapalak effekt. Kapalak effekti yoki Господин Никто? Господин Никто. Господин Никто yoki Bir kun? Господин Никто. Janob Hech kim yoki Matritsa? Господин Никто. Janob Hech kim. Janob Hech kim yoki Yulduzlar jangi? Janob Hech kim. Janob Hech kim yoki Qasoskorlar? Janob Hech kim. Janob Hech kim yoki Qasoskorlar final? Janob Hech kim. Janob Hech kim yoki Interstellar? Interstellar. Interstellar yoki Dovud? Qiyin savol. Interstellar bo'la qolsin. Interstellar yoki Начало? Начало. Начало yoki Garri Potter? Начало. Demak, Начало.